Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Yangi vodiyda aziz obunachilari, bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka ukalar, musofirdagi birodarlar, chorva ishqibozlar, mana bunday boqma buqa ishqibozlar. Akalar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani siz tanigan, siz bilgan Saroy qishlog'ida Abdulla Hoshimga xonadoniga yetib kelganmiz. Akalar, bu yerda qarang, ozgina, sozgina, Xudo xohlasa elga manzur bo'ladigan buqalar, qaranglar akalar, qo'ng'ir shved, shvedlar, qaranglar, Xudo xohlasa ideallari. Bugungi sanamiz iyun, haftaning seshanba kuni, kunimiz hammamizga xayrli bo'lsin deb videoroliklarni boshladik. Akalar, mehnatimizni qadrlab bittadan like tirs tirs qilib qo'ying, like tekin. Assalomu alaykum, Abdulla Hoshim aka. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaymi? Bormisiz? Obunachilar, assalomu alaykum. Obunachilar, eng qizig'i bittadan like bosib qo'yinglar, qizig'ida. Narxlar hamma ham bor bo'ladi. Zo'r bo'ladi aka. Zo'ridan. Yengil. Mayli, yoshlari ham bor ekan, oq tumshuq. Oy, Oyoqlari onlar yaxshi ekan. oq tumshuq, xudo xohlasa. Nomerlari ham Chiroyli. 0270 ekan. 0270. Voy, arzon. Arzon a? Eng arzoni mana shu bo'ladi. Yo'q, Ha. bo'ldi. Bu Aka, shved ekan deb narim deb bermaydi. Qarama, akalar, nima deyapti bu deydiyu. Xudo xohlasa uni Xudo xohlasa, hali qurbonlikqa molimni sotib qo'yuvdimu. Yengilrog'idan 3 ta baylayman degan aka ukalar, hojatlar bo'lsa, narxlar yengil bo'ladi. Xudo xohlasa bir yerga bor, общий yengil bo'ladi. Bir yerga. Addin ham yengil bo'ladi. Bo'laveradi aka. Bo'lmasa boshlayveramizmi? Bitta Boshlab, xunajini boshqilab, da. Bitta xunajim bor, ha. Idealda. Ideal. Bo'lmasa bo'ylarni o'lchab qo'ying aka. Narxi yengil xunajim deya. Yengilmi? Yengil. O'ta yengil. Sigir bob, ha, xudo xohlasa. Cho'ni Aka, xudo xohlasa boshlar normal o'ziga yarasha. Avazbek, Yo'q, aka. uka, 1.15 chiqyapti. 1.15. Xo'p. Endi qarang, bo'ya 1-2 santga biz tortishmaymiz. Narxini eshitamiz. Narxini eshitib, keyin pulga tortishamiz lekin. Bemalol, uka. Agar bozorga chiqdim aka, bugun semizlar sotdim o'zim uydagilarni, ha deng. Semizlar sotib. Narx-navoni ko'rdim. Bozordan arzon bo'lsa, birov so'ramayman. Lovuz lovuz. Bozordan qimmat bo'ladigan bo'lsa-chi, bekor mollar. Borib, Bo'ldi. Qani boshlang aka, 1.15 bo'ylari, qora 1.15. tondog'i. Hop, Xudo xohlasa oyoq qo'li uzun. Yaxshi, baquvvat mol. Baquvvat mol. Hop. O'zingizga o'xshab aytingchi. O'zimga o'xshab aytaman. Chiroyli qilib. 13.5 berishsin. 13.5. Ha, Kami bor. Kami bor. Bo'laveradi, indamadi aka. Mana ularni ham qarang. O'zim aytsam bo'laveradimi? Shularni ham 13.5 dan kami bor deb aytaversam yo Aytsalar. menga yaxshi bo'lardi. Ha. Endi Avazbek, mana molni ko'r. Endi ajratasan sen ham baribir. O'sha 13.5 dan kam bo'lsa bo'laveradi deyapman-da, indamay. Ya, buni ko'r, endi buni Yo, ko'r. endi aka, Mol mana mol mo'tolish keragi yo'q. Mana mol boshqa, bu mol boshqa, u boshqa, to'g'rimi? To'g'ri aka. Hammasini o'zini o'rni bor. Endi to'g'risini aytaymi? Bit Bitta ketgan. tuyoq asli. Bit ketganda zahri yo'q. Mana uch molimiz yoqdi to'g'risi. Qaysi mana uchalasi? Bir, ikki, uch. Asli monolar ham oyoq qo'li zo'r. Haligi yomon demayman, ideal holatda ekan bu yoqmi, ha deng. Mola bir bo'lakcha mol ekan. Uchalasini bitta aytaymi yo'q? Yoqdimi? Menga yoqdi. Ha, bo'ldi. Narxi yoqdi. Bo'yini o'lchab qo'ying bo'pti. Uchalasini bir yerga aytaman. Hammasini-chi, beshtasini. Uni ham bir yerga aytib qo'yaman. Bo'ldi. Bularni ayting. Uka, mana biri 13 chiqyapti. Hop. Ha. Bu ham shunaqa. Ya, bu bo'pti, bu 13 ekan. Bir Bu o'nta ekan. Bo'ldi, narigisi 1 sant kamroq. Ha. 12. 12 mi? Ha. Yo'q. Bunaqasiga ham aytilaveraymi? Yo'q, bo'ldi. Yo'q. Ko'ramiz. Hop, aka, qarang. Yengil aytingchi, uchosi. Narxi плюс минус baland bo'lsa aytmang. Плюс минус baland emas, yengil. Qani, gapiring bir. Bu qara. Martqa bor. 1 2 3. 3 ha. Hop. Qara. Qo'ng'ir, Shved. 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 Hop. Hali Akalar, endi toza shved emas. toza Men- shved qarang. emas, lekin menga qara. Gapimni bo'ldim. Buni uchalasi oldindan kuchli bo'lmasa, ishonaver, bekor mol. Yo'q, mol yaxshi. Просто To'g'risi toza gapda. shved emas deganim shved. Akalar, Shved. mana qarang. Oq tumshuq mana. Oq Oq tumshuq. quloq mana. Oq tumshuq, oq quloq. O'shanga men shved, toza shved bo'lmasa ham gibrid. Xudo Gazini ko'rsat jonivorlar. Yo'q, xudo xohlasa uzunlig'i ham orqa boshlar yaxshi ekan. Oyoq Eng qo'llari, muhimi Narx. narxda. Qani? Narxi. Narxi. Uni ha deng. Zo'r aytdingiz, so'ramadim aka. So'ramaydigan qilib aytaman. Buni ham so'ramaydigan qilib aytingchi. Va 100 so'm so'ralmay qolasan. Qani, bismillahir rohmanir rohim aka. Qani? Uka, uchalasi bir yerga. Bir yerga yengil. 13 million 700 dan xayrli qilib beraman. Barakasini bersin. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Ya, tushib beraymi ya? Yo, bo'ldi, gap yo'q. Qani bekor bo'lib ketadi, to'g'risi gap. Tanlab olish qancha, inim? Tanlab olishqami? 200 ming so'm plyus. 200 ming, qarang. Ichimda 100 ming desalari deb xayolladim, mana. 100 ming deylik. Avazbek, Yo'q, ammo mol yaxshi, sifati yaxshi, narxi zo'r. 100 ming plyus qilaylik, qani. Odam maza qilsin. Xo'p, menga qara. Ha. 100 ming plyus qilamiz. Xo'p. Buni ham qo'shib olishadi. 13 7 dan. Ketdi. Yo, undoq demang, endi u boshqa dunyo, ha deng. Qarang. Endi bitta aytasiz, beshtasini. 5 tasini nima? Ha, Ha, bo'pti. Bo'ldi. O'sha 100 ming plyus uka. bo'ldi. Endi ha deng. Tanlab olishqa. Buni ham o'lchab qo'ying. Eng kichkina, eng kattasi 1.15. Akalar, mana 1.15 eng kattasi. Bitta o'lchab 1.12 chiqyapti kichkina. Buni 10 ga olishsin. 1.10 aka, mana hop. 5 ni aytamiz, mana 1. O'zini aytib qo'ying narxini. Bunimi? Ha. Buni uka 13 6 ga kamera qilib beraman. 13.5 turib o'rin qo'shib. Bu Yo, 10 ni Bek, endi u 13.5 qo'ydim deb endi u bir qarang-da. Bu kichkinadir, lekin jussa tomondan chicha. Endi tortishaman to'g'risi shunga. 13.5 emas, 13 600 emas, unga 13.3 beramiz. Mana, keling. 13.3 ga kamini ham qilib beramiz. 13 million degan uy oldi. Olsin, o'sha narxdan berdim uka. Bo'ldi. Endi Qara. 1, 2, 3, 4, 5 ta. Qani bitta ko'rsatay, mana bir. Ikkala Bir. Normal o'ziga yarasha mana. Hop, endi o'ta zo'r demaymiz, ammo yomon emas, xudo xohlasa mana. Mana 2. Mana 3, Chiroylab 4, skrinshot qilgan. 5. Mana yo bir degani, mana. Endi gapiring. Keyin baqasiz. 5 tasi. 5 tasi bir yerga. Gapiring. Marta gapiring. Birini qo'yib, Obunachi suyuqda. Ha, obunachi ham so'ralmaydigan qilib ayting. Obunachilar bittasi musofirdami, hoji otami, bir aka ukalarmi, hoji akalarmi? Uka, gap yo'q. O'sha beshtang jo'natib yubordi qilib gapiringchi. Bo'ldi, 5 tasini uka. Xo'p, 5 tasini olsin. Xursandchilar bundan. Xo'p. 13.5 dan birini qo'yib, birini suyuq. Ketdi bir. Xursandmisiz? O'tib ham berasizmi, ha? O'tib ham beraman, xursand bo'lasanmi? Ha, bo'ladi. Gap yo'q. Mana 13.5 dan ketdi mana bir joyga. 13.5. Xudo xohlasa zo'r mollar. Ey, birini qo'yig'i, birini suyug'i bo'lyapti-da. Bo'ldi. Asli arzon aytib qo'ydim shekilli. Arzon aytgan yo'qsiz. Yo'q. Yaxshi, zo'r bo'ldi. Arzon Qarang. aytib o'xshab turibdi. Og'a odam ham ekan hali. Baraka topish kerak-da. Yo'q, Siz baraka topishsin. Biz o'shalar xizmatdamiz. To'g'risi To'g'risi. gapda. Endi 3-4 so'm bizning tirikchiligimiz. shunaqa. 3-4 so'm. Endi 5 ta 3-4 so'm ular qo'lda- arzon olsin, ertaga uka degan telefon qilgan. 5 ta qo'l desangiz tiqilib qolasiz ekan. Yo, Kam xo'ram hamisha o'ram ekan. Kam xo'ram hamisha o'ram. To'g'rimi, noto'g'rimi? Yo, uka, o'zing olib yurasan şeyda. Yo'q, shunga. To'g'risi gapda. Kommentga yozishyapti, xudoga shukur, otaga Ammo rahmat. kommentariyaga zo'r yozishyapti, Uka, gap yo'q. qimmat qo'yayotgan bo'lsam, yozishaversin. To'g'risi Bo'ldi. gapda, bozorda borib 10 turga bermaydi uni molni. 10 turga вообще bermaydi. Ishonaver. Endi- Bozorda. Ko'rdingmi, bozorga chiqdingmi bugun? Chiqdim, ha. Bo'ldi. Menga yengil kelgan, uka. Ha, bo'ldi 100 aka. so'm, 200 so'm non talabmiz, iloji yo'q, sotiladi. Qarang. Kichkina qanday? Bo'yi shunday. Simetal ekan, haqiqatdan. 24 millionga chiqib ketyapti. U qachon 24 million bo'ladi deysizda, go'shtga pishganda. Bo'ldi aka, o'zimiz ishga o'tdik. Чёрный пастух, xudo xohlasa. Endi yellansa, faqat farqini bitta yelni ko'rsatib qo'ying endi. Sigirga ishqibozlar uchun. Tutomlarni ko'ryapsan. To'rtta o'zini qarasang, barakasi bor ekan. Barakasi ham bor. Barakasi ichida. Uka. Yaltirag'ini, ha. Ha. Bitta sigirim bor, ko'rgan bo'lsang kerak o'zing. Ha. U hali bozorga olib chiqsam, oxiri bitta hoji tomon sotib yubordim. Bozorga olib chiqdim, to'g'risi pul kelmadi. Bozor bu bo'lmagan ekan shekilli, narx to'g'ri o'tmadi. Yuvosh ham ekan, ha. Ha, yuvosh ham. Bo'yi necha ekan? Bir 10 olsin uka. Biri 10 bo'ldi. Ularni ko'rsatdim mola. Shuni ko'rsatdim. Российский deydi. O'ynab. Xohlasa, to'g'risi o'ta chiroyli ekan bu. Tuyoqlarni qaragani tutomlarni ham xudo xohlasa. Yuvoshda. Yuvosh. Sir qilsa, xudo xohlasa. Oq tuyoq ekan, kelar mana, xudo xohlasa. Kallalar ham shu to'rt burchak chiroyli. Kallalar to'rtburchak chiroyli. Xo'p, endi qarang. Hamma gapi narxida deydi-yu. Narxida endi buni. Qani? O'zingizga o'xshab aytingchi, qo'llari zo'r bo'ldi. Endi bitta xunojamki olib falon million deb bermang. Yo, men asli xunojin uyab kelib hali xunojinni ichida yuraman degani, to'g'risi gap. U yolg'on bo'lib qoladi. To'g'ri. Bitta, ikkita hali zakazga olib kelaman, o'zim hali o'zim Ishqibozchilikda. deb ko'nglim tushib qoladi. Shunaqalarni olib kelaman ishqibozchilikda. Uka, manongacha Hop. 12 million 600 bersa haydab. 12 million 600 ming. Qani, bunaqa ko'p so'ramayman, 100 ming so'm so'rayman. 12 oy. Yo'q, ammo zo'r etdingiz, gap yo'q. Boshqa yerda chiqaryapti. Obunachilar ham telefon so'rab olish bo'lsa o'sha Men 100 ming so'rag'im keldi, bo'ldi. Obunachilar keyin so'rashib oladi. Bo'laveradimi yengil? Hop deng. Xursandchilik bilan. Barakasini bersin, bolalar. Uka, telefon qilsa Ish bitadi, xudo xohlasa. Ishlayapti. Endi kichkintoyimiz, endi kichkintoyimiz. Shvet. Shved. Oq tumshuq yaxshi mol ekan endi. Kichkintoy bo'ynini chap qo'ygan ekan. Bo'ynini chap qo'yayin. Birga olsa Birga Ha. bo'ldi. 1 metr. Gapiring. Gapiraverman, gapirsang gap ko'p. Ayting. Narxini ayting. Narxini ayting. Uka, 12 million 300 ming so'm berishsin. 12 million 300. Ko'nglim to'ladimi? Ko'nglim to'ladi. 12 million deganingiz bexotirjam to'ladi. Keng. Endi hali 11,5 beray, 11 2 beray emas, ha deng. 12 million. Xayrini obunachilar telefon qilsa so'rashadi. Yo'q, 12 million 200 ming, 100 ming. Yo'q, endi qarang, men ham Yo'q, ichidaman. qara, sen ham Mol yaxshi, ichidasan, qarang. Просто mana uni yengil. Uka, olishsin deng, telefon qilishadi. Bozor qancha sotildi? Bo'pti, aytchi. Endi bozorda endi Chiqqan, yo'q, bozorda dema, qancha sotildi, uka? Endi bozordan arzon degan lovzingiz bormi sizda? Yo'q, lovzim bor. Bozorda 12 qancha million, sotildi? 12 Shunda ham million, arzon bo'lmayaptimi? 12, 12 ham sotilyapti mollar, hani. Mana 12 millionga uka, yangi vodiydan 300 deyapman, uka. Yo'q, Bozorda 12,5 sotilgan bo'lsa ham 12 200 orqasini aytyapman. 12 million sotilgan bo'lishi ham mumkin-u. 12 million deng. Siz obunachilar deng, telefon qilishi ozgina sunnatiga o'tib berasiz. Muncha 500 ming o'tib berasiz, bir emas. Sunnatiga o'tib berasiz, yengil. Xursandmisiz? Qara. 12 million 300 dan 12 ga tushib beryapman, ha? Hop, Shu ana hisobini olib so'rashib bo'ldi. to'g'risiga. Barakasini bersin. Ozgina sunnatiga o'tib bering. Bo'ldi. Akalar, kelaverasizlar. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Siz tanigan, siz bilgan o'sha trend uz deganida deydi-yu. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Yaxshi kunlar ko'rishguncha.